Necha yoshsiz? Ha, 70 dan oshganman. 70 dan oshgansiz? Qiz invalidmi? Tug'maga ko'tarasiz. Bularmi? Endokrin kasallik. Anchadan o'tirasizmi? Ha, men bu yerga 87-yildan beri kelaman. 87. Necha pul topasiz kuniga? Kuniga men endi yaqinda keldim o'zi, bosh og'riydi. 50 ming topsam xursand bo'laman. Menga hozir bitta dori so'rasam 180, 30 dollar kiritaman. Boshi satirasam bo'lganda 186 ming ekan. Xo'jangiz nima ish qiladilar? Xo'jayinim yo'q, o'tib ketgan. O'tib ketgan. Nechta o'z farzandingiz bittami? Bularmi? Yo, bormi yana? Bor, endi to'g'risi buni adasi chaqaloq o'tib ketgan. Endi ko'p turma to'g'risini gapirsa, ko'p o'g'aylar seçib qolganman. 9 ta o'g'aylar seçganman. Xolam oldingizga olib kelishdi, mana shu siz bilan ishlashadi menimcha. Yaxshi odamlar ekan, bilishar ekanda ahvolingiz. Rustam to yordam berib keting deyishgani keldim. Mana bu pul menda, sizga. Xolam oling. Kimsiz o'zi? Rustamman. Rustam. Duo qilib qo'yasiz bo'ldi. Men Xudo xolasa dorilarni olib menga ismim bilsin. Yosh kuniga keladi, bolalar rohatini opam yig'lamay, kuchli odamsiz. Mana shuncha o'stiribsiz, qiz qop-qopda qiz bo'lib qopti. Endi dori-darmonni olib, uyga produkt qilib, Xudo xolasa xursand bo'lib, boring uyga, unaqa yig'lamay. Xo'p. Bizga Alloh sizga ming beradi.